Assalamu alaykum, qadrli qarindoshlarim. Angliq hayot qanligi kelganinglarni qarshi olaman. Bugun darsimiz 5-dars. Ya'ni sening haqiqiy his qilayotgan narsang nima? Ya'ni sen nimani his qilayotsan? Qayg'uning ostida biz texin namini qo'ya olmagan boshqa hissiyotlar yushirinib yotadi. Bir odam sizdan hozir qanday his qilyapsiz deb so'ragan bo'lsa, qanday javob bergan bo'lardingiz? Balkim ko'pchiligimiz men yaxshi yoki men charchadim yoki kayfiyatim yaxshi emas degandek javoblarni beradigan bo'lishimiz mumkin. Ammo bular rostilla hissiyotmi? Yoki faqat odatdagi javobmi? Bugun psixolog faqatdan dal mushu savolni so'raydi. Hamsi biz kitobimizni davomlashtiraylik. Baqa o'rindiqda jim o'ltiradi. Psixolog uningga qarab so'radi. Bugun nima ish qilyapsan? Baqa birdam o'ylandi. Ondan javob berdi. Bilmayman. Faqat kayfiyatim yaxshi emas, dedi. Psixolog beshinlanishib, ondan yana so'radi. Kayfim yo'q deganning ostida zodi nima bor? Baqa sukut qildi. U javob topolmadi. Undaqda do'stlar, ba'zida bizning eng cho'ng masalamiz hissiyotning yo'qligi emas, balki bizning uni texicha tunolmaganligimizda bo'lishi mumkin. Chunki biz kichigimizdan tortib yig'lama, ochiqlanma, qo'rqma degandek gaplarni anglab cho'ng bo'lgan bo'lg'achqa, vaqtning o'tishiga ergishib biz hissiyotlarimizni yushirib olishni o'rganib olgan bo'lishimiz mumkin. Oxirida o'zimizmi bilmagan ahvol ostida nimani his qilayotganligimizni bilolmaydigan bo'lib qolgan bo'lishimiz mumkin. Undaqda kitobimizga qaytib kelaylik. Psixolog ustal ustidagi bir parcha qog'ozni oldi. Uning ustiga 4 so'z yozilgan edi. Ya'ni qo'rqush, ochiq, qayg'u va xushallik deb. Psixolog Paqa qarab, bugun mushu 4 so'zning qaysisi sana eng yaqin deb so'radi. Paqa uzun vaqt qarab turdi. Oxiri barmoqini qo'rqush degan so'zga qo'ydi. Psixolog asta so'radi. Sen nimadan qo'rqyapsan? deb. Baqa ko'zni yerga tikdi. Ondan asta oldi. Agar kishilar meni yaxshi ko'rmay qolsa-chi degandan qo'rqyapman dedi. Bu uning tunji qitim o'zining haqiqiy hissiyotini e'tirof qilish edi. Undaqda biz müşahada muhim bir nuqtaga diqqat qilaylik. Ya'ni psixolog Paqaga bir muhim narsani o'rgatdi. Ya'ni hissiyot dushman emas. Masalan, bu hissiyotlar bizga faqat xabarchi bo'ladi xolos. Ya'ni hissiyot bizga dushman emas, balki ular xabarchidir. Masalan, qo'rqush bizga sen bir ish menga xatarli ko'rinyapti deganni sana bildirishi mumkin. Qo'rqish bizga bir ish sana xatarlik ko'rinyapti yoki bir ish menga xatarli ko'rinyapti deganni bildirishi mumkin. Qayg'u bo'lsa, men bir qimmatlik narsadan ayrilib qoldim
deganni bildirishi mumkin. Ochiq mening bir chegarasim buzildi deganni bildirishi mumkin. Xushallik bo'lsa, bu ish mening qimmat qarshimga mos keldi deganni bildirishi mumkin. Demakchi, hissiyotlarning o'zi xato emas, hissiyotlar bizga uchur yetkazadi. Muhimi biz uni qanday tushunishimiz va qanday ifodalashimizda. Ondaqda biz hayotimizdan bir misol olib ko'raylik. Bir dada ishdan uyga qaytib keldi. Bu chaqda o'g'li ehtiyotsizlikdan bir stakanni sundurib qo'ydi. Dadasi qattiq vaqirab ketdi. Bek achchiqlab ketdi. Shundan boshqalar dadamning bek achchiq ketdi-da deb o'yladi. Ammo rostilla shundaqmidi? Balkim undaq bo'lmasligi mumkin. Ya'ni uning ichida ish besimi, iqtisodiy besim, charchash va o'zini kontrol qila olmasliklar ko'rilgan bo'lishi mumkin. Bizning ko'radiganimiz faqat uning ochiqlangan shu holatini ham ko'ramiz. Ammo ostida boshqa qanday hissiyotlar yushirilgan bo'lishi mumkin, biz uni bilmaymiz. Undaqda yana bir misol olib ko'raylik. Bir ana balasi maktabga tunji qitim borgan kuni ko'ziga yosh elib yig'ilgan bo'lishi mumkin. Boshqalar uningdan "Nemishqa yig'laysiz?" deb so'rasa, u "Bilmayman" deb javob berishi mumkin. Ammo agar psixolog uningdan mundaq so'ragan bo'lsa, "Siz nimani yo'qotgandek his qilyapsiz?" deb so'ragan bo'lsa, balkim u balasining cho'ng bo'layotganligidan, vaqtning tez o'tayotganligidan qayg'urayotganligi bo'lishi mumkin. Ya'ni o ananinki yig'isi balasining tez cho'ng'ilab ketib qolganligi, vaqtning tez o'tib ketayotganligidan qayg'urayotgan bo'lishi mumkin. Shuning uchun biz bu yerda bir narsani bilib olamizki, bir to'g'ri so'ralgan savol bir hissiyotga nom bera oladi. Ya'ni bir hissiyotga ism qo'ya oladi. Psixolog paqiga mundaq deydi. Hissiyotni bostirish uni yo'qotish emas. Uni faqat kechiktirishdan iborat. Paqa bu gapni anglab uzun sukut qildi. U tunji qitim tushungandek bo'ldi. U yillar bo'yi qayg'usidan qochib yuribdi. U yillar bo'yi qayg'usidan qochib yurmabdi, balki uning ichidagi qo'rqish va nomusni ko'rishdan qochib yuribdi. Paqa bu orqali o'zining yillardan beri qayg'usidan qochib yurmaganligini, balki o'zining ichidagi qo'rqish va nomusdan qochib yurganligini tunji qitim his qildi. Shuning bilan bugungi darsimizning asosiy mazmuni shu yerda tugadi. Bugungi darsdan men sizlarga tuvandagidek mashq o'rlashtirdim. Ya'ni bugun siz butun bir kun ichida 3 qitim o'zingizdan bu savolni so'rab ko'ring. Ya'ni men hozir nima ish qilyapman? Siz bu yerda yaxshi yoki yomon deb javob bermang. Birli so'z bilan javob bering. Ya'ni qo'rqishni his qilyapsiz yoki umid his qilyapsiz yoki qayg'u his qilyapsiz yoki xotirjamlik his qilyapsiz yoki andishimi yoki xushalliqmi yoki nomusmi va yoki achchiqmi. Agar siz hissiyotlaringizga nom qo'ya olganda, siz uni boshqarishning birinchi qadamini olgan bo'lasiz. Undaqda do'stlar, bugungi darsni xulosalab o'tsak, psixolog bizga bugun bir cho'ng dars o'rgatdi. Ya'ni hissiyotlaringizni anglang. Chunki ular
sizning dushmaningiz emas, balki sizga yo'l ko'rsatadigan xabarchidir degandan iborat. Hissiyotni inkor qilgan odam o'zini tushunishdan yiroqlashadi. Ammo uni qabul qilgan odam ichki tinchlikqa bir qadam yaqinlashadi. Xo'sh do'stlar, shuning bilan bugungi dars oyoqlashdi. Kelar qatimliq darsda 6-dars psixolog Paqaga nihoyatda cho'nqur bir haqiqatni ko'rsatdi. Paqa asta-asta bayqaydiki, u faqat boshqalar bilanla emas, o'zi bilanmi bir rol o'ynab yurganligini bayqaydi. Psixolog mundaq so'raydi: "Sen haqiqiy o'zing bo'layotsansan yoki boshqalarning suyishiga erishish uchun bir rolni o'ynayotsansan?" Bu savol Paqaning hayotidagi eng cho'ng bayqashlarning biriga yo'l ochadi. Undaqda do'stlarim, darsning davomi qiziqsangiz, diqqatinglar kelar qatimliq darsimizda bo'lsin. Xo'sh, Allohga omonat.